Mana YouTube tomoshabinlari. Mana Tena vlogdan uyda mana terilishi. Mana qarang. Bu banyani nimasi mana? Mana manalik. Mana 3-darajali Tena vlog bo'lgandan keyin mana qarang, banyaga ham bemalol terib mana qarang terilishini. Bu Tena vlog ustidan hech qanday setka petka ham kerak emas. Shunday shkatorkani yaxshi ushlaydi. Mana 5 yildan beri mana shu ishni qilyapmiz. 5-yil mana mutaxassis. O'shun bu ishga. Bemalol shkatorkani urib, nima qilsa bo'ladi, qo'rqmasdan. Hech qanday yorilmaydi, hech qanday tashlamaydi. Chunki u buni zichlik berilgan. Ustabo, qani Tena vlog og'irligi og'irroq, ha? Mana ustabo mana Tena vlog teruvchi ustabo manalar. Kirisi yaxshi, kirislangan og'ir yaxshi, sifatli. Sifati yaxshimi? Mana terdingizlar. Bu qanday qo'llaringiz botib kirib, nima bo'lib ketmaydimi Tena vlogga? Yosh. Как российскийда? Россиян. Kecha kechagi quyilgan Tena vloglar mana terlabdi. Kechagi quyilgan Tena vloglar. Kirisi yaxshi. Mana bu men proyektda aytayapman, mana proyekt mana juda chiroyli qilinganda proyekt mana bunday mana. Ajoyib vid beradi uyda. Mana shunday ichini ham olib berasizmi? Yana savollar bo'lsa berasizlar. U ana usta bo'yni ham ko'rsatib o'raylik mana. Usta bo'yni ham qo'yaring. Usta bo'y, hormang deb o'ray. Qo'l ko'tarib qo'y. Mana usta bo'y teryaptilar mana. Ha, yesham qo'y. Usta, YouTube. Hurmatli tomoshabinlar, savollar bo'lsa kommentariy yozasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.